Dastaki xizmat bormi? Доставка bor, lekin g'azovot isinadi. Hali xonqa yuborib ko'rmadim lekin. Ha, bo'ldi, xudo xohlasa Endi yuboramiz. yubораman, ang. Ko'proq olamiz-ku biza bir chalak, 10 kilo, 20 kilo. Ha, bir chalak ko'proq. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O, sizlar yana keldingizmi? Rahmat. Ya, o'tgan safar Xonqadan geldik deysan. Hanka City. Xonqa City'dan. Avsa mana ham mana. Dim Cəbədə ekan, magniti bor ekan bunun. Ha, мороженое magniti bor. 80 kilometrdan ketdik bu buni. 80 kilometr turan bir Xonqa. Voy voy. 80. Shuni Shuni yeb ketin deb geldim buni 10 kundan keyin. Ya, Положенный Hankada, Urganchda, уже Xivada yo'q bu narsa. Qo'shkepir G'azavot deyida bor ekan. Ha, bu yerda. Bu yerda. Dim dim. İşan. Urganchdami yo'qmi ekan? Ya. Umrimda мороженое men ko'rmadim. Birinchi marta yeb turibman. Xursandlik olim bo'libdi ham. Yedi. Yana hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar, muxlislarimizni Xonqa Dinyedan ikkinchi marta kelib turibdi. Ekan dim мороженое gap yo'q. Birinchi sort ekan, birinchi sort. Menda мороженое ichidan topmaysizlar. Buning ta'mi yo'q boshqada. Ya, menda ta'm endi bir arenda bo'lmasa bir bound yo'q. Молодец, ko'rib turibsiz, zakoni bo'libdi. Dim zo'r. Tavsiya etaman. Kelib şöyle gelip yiyiverasizlar. Mazasına, ta'mini, ava qarashiga ham zo'r, от ozoda, toza yer. O'tiradigan yer nechik? O'tiradigan yer ham полный oilaviy kelaverasizlar. От души yer, dim. Dim от души zo'r. Yana shu gruppa bilan kelibsizlar. Ava, xudo xohlasa. Bon tarafidan shopir, bratishka ava. Yan taraf? Bon taraf bratishka ukam. Ava. Bo'ldi. Нормальный ekan мороженое? Gaplashib turadi. Nechik, нормальный ekan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'r gap yo'q. Законный. Hammaga tavsiya etamiz. Aylanib aylanib yana shu yerga keldingizlar. Navang, xudoga shukur. Sho'ra keldik. Aylanib. Niyadiyam aka. Ha, bo'ldi. Nasibasi. Inshoqamiz bilan zo'r. Rahmat. Shunda bir taraka мороженое yeyish uchun shu Xonqa Dinyedan yana keldingiz bu yerga. Albatta. Ava aytadi-ku, bir chiptim yash dedi. Mazali bo'lsa, zo'r bo'lsa dedi, falon yer. U почти 80 kilometr emas, 1000 kilometr bo'lsam borib yeyish kerak u. Yeyish kerak shuni. Yeyish kerak uni, yemasang bo'lmaydi axir. Mana ko'rdingizmi, hurmatli obunachilar, shu мороженое ichida nov bor desa, insho odam aytdilar nov borlarni. Shu daraja от души xizmatlaringizdan rozi bo'linglar. Ajoyib. Zo'r. Rahmat. Rahmat og'a. Ham yana bir bor kutib qolamiz sizlarni. Xonqa Dinyedan kelishingizni qayta-qayta kelavergaysizlar. От души, xudo xohlasa kelaveramiz. Bo'ldi. Sog'. Hali xudo xohlasa donish ham bo'lib qolarmiz bu orashdan. Mayli, xudo xohlasa aka uka bo'lamiz. Hali dastlab ketib berasizlar hali Xonqa. Ha, Xonqaga. O. Dastlabki xizmat bormi? Доставка bor, lekin g'azovot isinadi. Hali Xonqa yuborib ko'rmadim lekin. Ha, bo'ldi, xudo xohlasa Endi yuboramiz. yuboraman, ang. Ko'proq olamiz-ku biza bir chalak, 10 kilo, 20 kilo. Ha, bir chalak ko'proq. Ha, bilma. Ha, 1 kilo yubormaysan-ku baribir. O, to'g'ri, to'g'ri. Cho'tlamaydi zot. Bo'ldi. Ina kim ko'rdi? Bir chalak доставка etgani. Xonqalar bir chalak ina. Xonqalar bir chalak доставка etdi. Dastlab ketasiz, xudo xohlasa. Aka, hurmatli xonqalar, otlaringiz endi bilmayman. Adingiz kim siz? Muzaffar adım. Muzaffarmi? Endi donishatirmayman. Muzaffar amizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa yana keyingi safar kelib, shuni intervyu berib, oilaviy kelishingizni kutib qolamiz. Xudo xohlasa, xudo xohlasa. Sog' salomat bo'lasiz. Sog' bo'ling, yaxshi.